Hurmatli do'stlar, hozirgi paytda biz Marg'ilon shahar Xiyobon ko'chasi 252-uyda faoliyat yurituvchi tadbirkor tomonidan murojaat kelib tushdi. Murojaatni o'rganish davomida Marg'ilon shahar Xiyobon ko'chasi 252-uy hududida joylashgan, ya'ni qo'shni metan zapravkasi va tadbirkorning hududi orqa tomonlaridagi yong'in xavfsizligi uchun qoldirilgan yo'lak o'z boshimchalik bilan egallab olingani ko'rinib turibdi. Bu holat bo'yicha Marg'ilon shahar va Farg'ona viloyat kadastr palatasi qanday befarq bo'lib qolgan? Jurnalist surishtiruv jarayonida aniqlanadi bu masala. Mani fikrimcha, uy-joy qurish uchun yerlar auksion tartibida sotib olinadi, o'z boshimchalik bilan egallab olinmaydi. Yuqoridagi siz ko'rib turgan holatni, ya'ni pajarli yo'lagi egallab olinishi qonuniy yoki noqonuniyligi kadastrlar palatasi o'tkazadigan o'rganish orqali qo'shimcha tarzda ham ma'lumot qilinadi. Ya'ni bilmadim, yer maydonlarini egallab olingan holatlar qonuniy amalga oshirilganiga shubha tug'ilmoqda. Shuning uchun kadastrlar palatasidan rasmiy bayonot berishini kutib qolamiz. Bu qanday, buni to'g'ri tushunish kerak bilmayman. Hurmatli do'stlar, mana o'zlaringiz hozir ko'rinib turibdi, bu yer ya'ni tadbirkorni hududini orqasi tomonidan egallab olingan pajarlik hududga o'xshab turibdi.